mana xudoga shukr ishimiz bitib mana Sevinchxon onasini bag'riga qaytyapti. Hamma duo qilganlarga katta rahmat. Спасибо, хола, спасибо, хола. Большое спасибо. Muhojirlarga yordam berishni boshlaganimdan beri aynan shu masalada bolalarni olib qo'yganligi masalasida taxminan 10 ga yaqin murojaatlar bo'ldi. Ulardan aksariyatini ona foydasiga hal qilganmiz, ya'ni bolani haqiqatdan qaytarganmiz. Lekin ikkita vaziyat bor, ular juda ham achinarlik. Sababi birinchisi, ona O'zbekistonga borganida pasportini rasmiylashtirib kelgunigacha 2 yil o'tib ketgan va bolani qaytarish fikridan balki qaytgandir yoki boshqa yurist yollab qaytargandir, bilmayman. Xullas, ona yo'qolib qolgan, boshqa aloqaga chiqmagan. Yana bir ayol bo'lsa, o'zi ham huquqbuzarlikka yo'l qo'yib qo'ygan va bolani qaytarishga ulgurmasdan turib qamoq jazosiga mahkum qilingan. Shuning uchun qaytara olmay qolganmiz. Boshqa qarindoshlari haqidagi ma'lumotni ola olmaganman, chunki ona aytishni istamagan. Qolgan vaziyatlarni barchasida bolani onaga qaytarishga muvaffaq bo'lganmiz. Sababi ko'pincha onalar tug'ruqxonadan olingan tibbiy xulosani, ya'ni bolani tug'ilganlik haqidagi tibbiy ma'lumotnomani bolani tug'ilganlik haqidagi guvohnomasi deb o'ylagan va shuni bilan olib yuravergan. Agar ona haqiqatdan qaytarishni istasa, chin ko'ngildan va qancha harakat qilish kerak bo'lsa, barchasiga tayyor bo'lsa, bolani qaytarish mumkin va qiyin emas. Yagona narsa bu vaqt masalasi, chunki vaqt to suddan sudgacha, yangi sud belgilanguncha ancha vaqt o'tadi. Moskvaning Birulova degan joyida ona bola uy almashtirayotgan bo'lgan va uy almashtirayotgan odam narsalari ko'p bo'ladi, hozgina shovqin-suron bo'ladi. Shu sababdan bo'lsa kerak, politsiyaning e'tiborini tortganda va politsiya xodimlari kelib hujjatlarni so'radi. Ona o'zini hujjatlarini ko'rsatgan, lekin bolani hujjatlarini ko'rsata olmagan, chunki hujjatlari yo'q bo'lgan. Bola shu yerda tug'ilgan, bolaga tegishli guvohnoma, ya'ni tug'ilgan haqidagi guvohnoma vaqtida rasmiylashtirilmagan. Shu sababdan bola onaniki ekanligini isbotlovchi hech qanday hujjat yo'q. Politsiyada o'z-o'zidan shubha gumon bor. Shu sababdan bola olib qo'yilgan. Olganda ham avval politsiya mahkamasiga borilgan, kerakli akt tuzilgan, ya'ni hammasi qonuniy ravishda amalga oshirilgan. Bu haqida APKA, ya'ni ijtimoiy xizmat xodimlari ogohlantirilgan, ular tomonidan tegishli bildirishlar olingan va undan keyin bola ijtimoiy reabilitatsiya markaziga joylashtirilgan vaqtinchalik. Bu narsa aslida qonuniy, ya'ni qonun buzilmagan bu yerda hech qanday. Buzilgan yagona ya'ni narsa bu bolani huquqlar haqiqatan ona tomonidan poymol qilingan. Lekin onasi ataydan qilmagan bu narsani, huquqiy savodxonligi past bo'lgani uchun qilgan. Chunki bilamiz, bu yerda onalar yolg'iz bo'lib bola dunyoga keltirilgan. Misol uchun mana shu ayol farzandini o'zi tuqqan, o'zi roddomga borgan, o'zi roddomdan chiqqan, bolani tuqqanda ham kesareva yo'li bilan tuqqan. Kesarevadan keyin ona taxminan 1,5 oyda o'ziga keladi. Bu jarayonda 1,5 oy ona o'zini o'zi boqolishi uchun pul ishlab topa olmagan. Shu sababdan kvartira ko'p almashtirgan. Mana shu almashtirish jarayonida hujjatlar yo'qolgan bolani. 4 ta sud bo'ldi, yana 2 ta qoldirilgan sud, ya'ni keyin belgilangan. Shunda ham ona o'zini yomon his qilayotgani, bola u yerda onani sog'inayotganini sud raisiga yozib, sudni tezlashtirib, shu 4 oyda olishga muvaffaq bo'ldik. Lekin mana shu vaqt masalasini hisobga olmasa, bolani qaytarish qiyin emas. Asosiysi, ona barcha hujjatlarni rasmiylashtirishga tayyor bo'lsa bo'ldi. Lekin yana bir muammo bor. Bolalarni Rossiyada otasi asli boshqa, lekin ona hali O'zbekistondan avvalgi turmushdan ajrashib kelmasdan turib, bu yerdagi oilasidan farzandli bo'lgan hollarda ozgina qiyinroq bo'ladi. Mana oxirgi murojaatimizda elchixonaga borganimizda bitta ma'lumotnoma uchun, mana shu bolaning O'zbekiston fuqarosi ekanligi haqidagi ma'lumotnomani olishimiz uchun 1 oy vaqt ketishini aytishdi va bu vaqtdan tashqari ma'lumotnomani olish uchun 30 dollar narxda ma'lumotnoma uchun narx to'lashimiz kerakligini, to'lov to'lashimiz kerakligini aytishdi. Bu rasmiy kassa orqali to'lanadigan to'lov. Bizga bunday ma'lumotnoma 2 ta yoki 3 ta kerak edi. Agar 3 ta bo'lsa yana yaxshi, lekin kamida 2 ta kerak edi. Bu degani 60-90 dollar pul. Shuning uchun o'z-o'zidan bizda uncha pul yo'q, ma'lumotnomani shu kunlarda berish kerak, bo'lmasa keyingi sudga borish kerak. Shuning uchun keyingi sudga borishga majbur
majbur bo'lganmiz va mana shu tariqa bolani qaytarganmiz. O'zbekiston qonunchiligi asosida O'zbekiston fuqarosini farzandi bo'lgani uchun bola ham O'zbekiston fuqarosi bo'lganligi haqidagi ma'lumotnomani ola olganimizda buni tezlashtira olgan bo'lardik. Ya'ni bolani yana ham tezroq qaytarib bergan bo'lardik. Onaga bola qaytarilgunicha bola ijtimoiy reabilitatsiya markazida bo'ladi. 6 oydan ko'p o'tgan vaqt, 6 oydan ko'p vaqt o'tgan bo'lsa, ya'ni bolani hujjatlarini rasmiylashtirish, tegishli tekshiruvlar o'tkazilishi cho'zilib 6 oydan ko'p muddatni egallaydigan bo'lsa, unda bola bolalarni tarbiya qilish markaziga o'tkaziladi. To'g'ri tilda buni jiddom deydi, kimdir mehribonlik uyi deydi. Hozir Rossiyada shunday narsaki, tug'ruqxonadan chiqqaningizda tug'ruqxonani o'zida bolani tug'ilganlik haqidagi guvohnoma beriladi. Hozir, chunki 2018-yilning oxiridan beri shunday, aynan Moskva shahrida. Tug'ruqxonani o'zi tug'ilganlik haqidagi guvohnomani beradi. Avvallari mana shu 2018-yilning boshida ham bu narsa yo'q edi. Roddomdan bolani tug'ilganlik haqidagi tibbiy xulosani olib, ZAGS organlariga yoki MFC hujjatlarini rasmiylashtirish markaziga borib, bolani tug'ilganligi haqida guvohnoma olinib kelinishi kerak edi. Hozir unday narsa yo'q. Moskva tug'ruqxonasida tuqqanlar o'zi tug'ruqxonani o'zidan bolani tug'ilganligi haqida guvohnomani oladi. 2018-yilning oxiridan beri mana shunday tartib joriy qilingan va bu bir tomondan muhojir ayollar uchun juda ham katta yengillik.